Qanchadan qancha yoshlar qarilikni ko'rmasdan bu dunyodan ko'z yumishdi. Vaqtingizni qadrini biling. Sen bir necha kunlardan tashkil topgansan. Har bir kuning tugashi bilan sening bir qisming ham ketadi. Alloh senga yashashing uchun ma'lum yillarni qadar qilgan. Insonning yuragi har bir urushda unga aytadi. Dar haqiqat, hayot faqatgina bir necha daqiqalar va soniyalar xolos. Agar u hayotini, vaqtini qadrini bilmasdan bekorga sarflab yashasa, uni foydasiz orzularga sarflab, ma'nosiz suhbatlarga, maqsadsiz uchrashuvlarga, seriallar ko'rishga, o'yinlar o'ynashga, u o'zi uchun eng qadrli narsasini volga sug'uribdi. Keyin ular birdaniga kasal ekanliklarini bilib qoladilar va davolanishni boshlaydilar. Keyin esa ularning o'limi haqidagi xabar keladi. Ey banda, sen nima tayyorlab qo'yding? Qachongacha lazzatlarda cho'kishni davom ettirasan? Allohga qaytish vaqti kelmadimi? Axir qabristonlar ertaga boshlayman deganlar bilan to'lib ketmadimi? Kech bo'lmasdan Allohga qayting.